jism to'g'ri chiziq bo'ylab harakatlanadi uning tezligi bosib o'tgan masofasi s ning kvadratiga teskari proporsional qaysi tengnima ushbu munosabatni to'g'ri ifodalaydi mana shu narsani topishimiz kerak ekan dastlab keling bizga nima berilganligini yozib olamiz bizda s berilgan s bizda masofa ekanligi ma'lum masofa masofa ekanligi va bizda shunday ma'lumot berilganki uning tezligi bosib o'tgan masofasi mana bu s ning kvadratiga teskari proporsional ekanligi kvadratiga teskari proporsionalligi berilgan dastlab tezlik nima ekanligini aniqlashtirib olamiz tezligimiz bizda mana bu masofaning vaqt bo'yicha o'zgarish miqdoriga teng edi ya'ni s dan ds dt ni oladigan bo'lsak ya'ni s dan t bo'yicha hosil qiladigan bo'lsak u holda bizda tezlik kelib chiqadi tezlik ya'ni s ning t bo'yicha o'zgarish miqdori mana bu tezligimiz kelib chiqadi va bu tezligimiz ya'ni ds dt aynan mana shu s ning kvadratiga teskari proporsional ekanligi berilgan ya'ni, yani proporsionallik koeffitsientini k deydigan bo'lsak k taqsim s kvadrat ko'rinishida bo'ladi teskari proporsional deyilganligi uchun ham agar teskari emas shunchaki proporsional deganda edi ka ko'paytirilgan s kvadrat ko'rinishda bo'lar edi va bizda mana bu munosabat o'rinli ekan va javoblarga qaraydigan bo'lsak bizda aynan mana bu to'rtinchi javobimiz mana shu munosabatni ifodalab turibdi dsd t barobar k taqsim s kvadrat demak aynan mana shu bizga to'g'ri javob keling boshqa javoblarni ham tahlil qilib ko'ramiz mana bu narsa bizga nimani anglatadi s masofamiz t ning funksiyasi bo'lib turibdi va bu barobar ekan g taqsim t kvadrat ya'ni masofa vaqtning kvadratiga teskari proporsional ekanligini anglatyapti ikkinchisini qaraydigan bo'lsak masofa barobar k taqsim s kvadrat demak masofamiz masofaning kvadratiga teskari proporsional mana bu ikkinchi javobimizda xuddi shunday ko'rinishda bo'lyapti birinchi javobimizda vaqtning kvadratiga teskari proporsional uchinchisi esa ds dt ya'ni masofaning vaqt bo'yicha o'zgarish miqdori bu bizga tezlikni berar edi tezlik barobar k taqsim t kvadrat ya'ni tezligimiz vaqtning kvadratiga teskari proporsional ekanligini anglatyapti mana bu ifodamiz lekin bizga kerakli bo'lgan javobimiz aynan mana bu tezligimiz masofaning kvadratiga teskari proporsional ekanligi